Assalomu alaykum qadrli YouTube tomoshabinlari. Space Jet yoqtari yurgan akalarimiz uchun Space Jet'larimizning narxlari tushdi. 1350 dollarga 120 lik Space Jet'ga hamda yonida vertikal pichoqlarigacha bor. Eng full, eng yaxshi sifatli Repper firmasiga tegishli Space Jet'kamiz yetib keldi. Aytib o'tganimdek, narxi 1350 dollar ekan. Ot kuchi 9 kuchli sifatlariga gap bo'lishi mumkin emas. Ko'rishinglar mumkin. Birkalari ham hamyoqlari chokki benzinli varianti. O benzin baklari 5 litrli bo'ladi. Soatiga 7-8 gramdan benzin rasxod qilib beradi. Kunda 80-90 sotikgacha bemalol o'ylanmasdan o'rsalaying bo'ladi. Qo'llaring zo'r kelib, o'rishga zo'r o'rganib olganlaringdan keyin 1-1.5 gektar joy ish bo'lmay qoladi akalar. Bu degani eng kamida sredni 70-80 sotik joyida bemalol o'ylanmasdan o'rsa bo'ladigan joyi. Narxi aytib o'tganimdek, atrofda 1400 sotilayotgan bir paytda Agro Service do'konidan 1350 dollarga Space Jet'ga xarid qilib olishingiz mumkin. Skorslari 1-2 hamda orqaga zadniy xotlarigacha bo'ladi. Keyin ko'pchilik buni panijinni, pavijinnisi bormi ukam deyapti. Keyin ko'p joylarda hamda panijinni hamda pavijinnisi ham bor deb sotilayotgan. Akalar, uni o'ziga aldanib qolmaysiz. Hech qanaqa panijinni, pavijinni bo'lmaydi. Bu faqat panijinnida ishlaydi xolos. Hech qanaqa tez yuradigan xoti bunda yo'q. Xo'p. Korobkalari katta korobkalardan qo'yilgan, o'ngga chapga burilish uchun juda ham zo'r satellitli korobka. O'ng tomonga burilish uchun o'ng ruchkani, chap tomonga burilish uchun chap ruchkani bosadigan bo'lsalaring, o'ngga chapga burilib ishlab beradi. Bir tomondagi ruchkasi, splenasi, ikkinchi tomonidagi oldidagi jatkani qo'shib berish uchun nasadkasi. Yurishini ham aytib o'tib ketdim. Zavodni orqali yarimta torqida zavod et oladi. Motor zavod olgandan keyin korobkaga cherez remi orqali harakat beradi va korobkani aylantirib beradi. Va oldidagi jatkani qo'shganlaringdan keyin jatkani ham o'zi reduktori bor. Cherez sep orqali bunga ham harakat olib, parrellari aylanib o'tni o'rib beradi. Tagida segmentlari bemalol o'tlayni o'rib ketadi. Keyin ko'pchilik ham yerga tegsa toshga uncha ko'p urilib ketib qolmaydimi deganlar uchun mana yerga tegib turgan holatida ham o'zining dugalari bor. Yerga pichog'i tegib qolmaydi, shuni hisobiga ham olingan. Narxi juda ham zo'r 1350 dollar akalar. 120 lik Space Jet'ga vertikal pichoqlargacha bor. Vertikal pichog'i yonidagi o'ralashgan, chuvalashgan bedalayni o'rib ochib ketish vazifasini bajaradi. Balonini shirokka qo'yilgan maqsadi agatlarni ichiga tushib jatkani tagi yerga tegib bo'lmasligini hisobini olingan, shuni hisobiga mana shunaqa shirokki yaxshi balonlardan qo'yilgan. Kimga qiziq bo'lsa ekranda nomerlarni qo'llarga tepam bemalol kelib Agro Service do'konlaridan 1350 dollar evaziga Space Jet'ni sotib olishingiz mumkin. Albatta kami bor, kelishtirib arzon narxlarda qilib beraman. Faqatgina beta lakni bosib qo'yishdi, unutmaysizlar. Boshqa turdagi 7, 15, 9 barcha turdagi mototsikllardan ham bizning do'konimizdan topishingiz mumkin. Manzil Farg'ona shahar avval qishlog'i Agro Service do'koni. Do'konda ichiga kiradigan bo'lsak, boshqa turdagi mototsikllar hamda gusunich apparatlarimiz ham bor va boshqa turdagi instrument, selka apparatlari hamma turdagi instrumentlardan topishingiz mumkin. Eng trenddagi gusunich apparatlarimiz, benzin salarka hammasi bu tomonda katta 17 33 mototsikllarimiz, bu tomonda suv nasos, karcher apparatlari, svarka apparati, bolgarka apparat, hamma instrumentlarimiz 100% bor va to'g'rimizda dori apparat, elektrichka, benzinli dvijoylarimiz, arralarimiz, shurpoyor, murpoyor, hamma narsalar Agro Service do'konidan 100% topishingiz mumkin. Kimga shunaqa instrumentlar va o't o'radigan Space Jet'ga kerak bo'ladigan bo'lsa, ekranda nomerlarni qo'llarga ketyapsiz. Jonlaringiz sog' bo'lsin. O'zingizga ehtiyot qilinglar.